Islom Karimov hamma maslahatchilarni ham chaqiravermasdi, ayrim maslahatchilar umuman kirmas edi, ayrimlarini hatto eshitmasdi degan gaplar bor. Sizni masalan chaqirib turarmi, tez ko'rishib turarmi deysiz? Ko'rishib turardim. Ba'zida chaqirarlar, faqat ikkalamiz bo'lardik. Shuni orasida bir kuni aytdilarki, Abdulaziz dedi, bitta gapim bor dedi. Men boshqalarga ayta olmayman bu gapni dedi. Bu prezidentlik hozirgi davrda oson emas dedi. Nimaga islom dinini chegaralab qo'ygan, nimaga katta yo'l ochib olmaydi prezident deyishib, meni tushunishmaydi. Agar meni qo'limda bo'lganda, men islom davlati qilib olgan bo'lardim. Lekin bu bizning qo'limizda emas. Abdulaziz, siz tushunib oling, boshqalarga ayta olmayman buni. Siz tushuning, ertaga Alloh taolo so'raganda siz ham guvoh bo'lasizlar. Qani nima uzringiz bor desam, aytdi, agar men hozir shuni islom davlati deb e'lon qilsam yoki masjidlar ko'paytirib, madrasalar ko'paytirib, ham dinni kuchaytiradigan bo'lsam, men bir kun ham tura olmayman. Meni oddiy odamlar bilmaydi, buni siyosiy odamlar biladi. Buni menga tushuntirdilar. Mayli, unday bo'lsa, biz ham tushunamiz sizni. Shu qalbingizdagi shu gapingizni menga aytdingiz, men ham Alloh taologa o'sha oxiratda so'roq javob bo'lganda men ham guvohlik beraman dedim. Ana bu kishini mana bo'lmasa men Qur'oni Karimni endi tarjima qilishni boshladim o'zbek tiliga. 98-yili. Chaqirganlardan keyin shu devonda o'tirib, prezident devonda o'tirib tugatdim. Mana bu yerni ko'ring. Keyin tugatganimdan keyin olib kirdim oldilariga. 2,5 yilda tugadi. Tarjima qilib bo'ldim. Men aytdimki, ishdan bo'sh vaqtlarimda shu bekor o'tirmay deb dedim. Qur'oni Karimni tarjimasini boshladim, oxiriga yetib qoldi. Agar endi oq-fotiha bersangiz, shuni nashr qilmoqchiman desam, qani baqa beringchi. O'g'li varaqlab, o'qib, rosa ko'rib chiqdilarda, bo'ladi, bo'pti deb men ruxsat berdilar. Ana 2001-yildan boshlab mana Qur'onim mana chop etib kelinyapti, Xudoga shukr. Shayx Muhammad Sodiqda ilmiga gap yo'q. Juda zo'r o'qiganlar. Oila ham taqvodor oila bo'lgan, bularni halol mehnat bilan, halol luqma bilan boqqan, gap yo'q. Lekin bir narsani esdan chiqarmaylik, o'sha Sovet davrida ulamolarni bir-biri bilan yaqin bo'lishini siyosat ko'tarmas edi. Ular o'rtalarimizga rahna solaverar edi. Mana masalan ularga yomonlab, ularni menga yomonlab, bular yaqin bo'lib ketmasin. Sovet josuslar. Barakalla, ana shu narsani ta'siri bo'ldi-da. Bo'lmasa shunday ulug' zotni, shunday ilmga butun vujudini bag'ishlagan insonni odam dushman tutadimi? Do'st dilimizdan yaxshi ko'rardik, lekin buni yo gapira olmasdik ham, qila olmasdik ham. O'shanaqa davrlarni boshimizdan kechirdik. Bo'lmasa uni niyati yomon bo'lmagan. Muhojiratda 7 yil yurdilar. 7 yildan keyin men aynan shu prezidentga maslahatchi bo'lib turgan paytimda bir kuni aytib qoldilarki, prezidentimiz Abdulaziz dedi, bu Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf chet elda yuribdi, ha, yuribdilar. 7 yil bo'ldi. Shuni bu yoqqa chaqirib olsak nima deysiz? Desa, sababini ham aytyaptilar. Endi u yoqda yursa bizdan xafa bo'lib, biz to'g'rimizda baribir yaxshi gap gapirmasa kerak. Undan ko'ra mana shu chaqirib olsak, o'zimizda yursa, men endi kechdim. Uni u paytda jazolamay o'rda yurdim. Men uni nimalarni hammasidan kechdim men. Dedi, shunday knopkani bosdilar dedim. Shunday knopkani bosdilar. Ertasiga yetib keldilar-da. Qoyil. Bizlarni ko'rmagan umrida, ikki og'iz suhbatimizni topmagan, yo yozgan kitoblarimizni o'qimagan, orqamizdan shunaqangi tuhmat, shunaqa bir noto'g'ri izohlarni berib dunyoga tarqatishyapti. Shu YouTube'larda, shu internetlarda tarqatishyapti. Mayli, Xudo insof bersin deb biz javob qilmay o'tiribmiz. Raddiya ham berganim yo'q, ularga qarshi gapirganim. Endi siz nima qilingiz uchun men javob beryapman. Men Alloh taologa havola qilib qo'yganman. Agar o'zim o'ylaymanda shular bir kelib biz bilan bir soatmi, yarim soatmi suhbat qilganda o'sha gaplarini gapirmagan bo'lardi ular. Aksincha, shunday ulamolar bor ekan, ular qiyin davrlarda bosib o'tgan ekan, oldingi sotsialistik mamlakat bilan, kommunistik mamlakat bilan ham murosa qilib musulmonlarni himoya qilgan ekan. Mana biz axir o'sha Ziyodan qor akalardan tortib hozirgi muftiylargacha o'sha ayniqsa mustaqillikdan oldingi davrda ana shu davrada ishlaganlar hukumat bilan, davlat bilan murosa qilib turib musulmonlarga yo'llar ochib berdi-da. Haj deysizmi, masjidlar ochish deysizmi, madrasa deysizmi, kitoblarni chiqarish deysizmi. Shularni ham ular davlat odami, bu saroyda mullalari, bu falon deb bizni g'iybat qilishyapti. Mayli, Xudoga topshirdik biz. Lekin men xohlardimki, ana shular ham biz bilan
bir oz mana işte bir soat biz suhbatimizni topganda edi, bilardiki sizlar to'g'riligida biz noto'g'ri fikrda ekanmiz, bu ishlaring davom etaveradi deb qo'yadilar. Biz ixtiyor o'zimizda emas, bu islom davlati emas u axir. Islom davlati bo'lsa uni yo'rig'i boshqa bo'ladi. Biz demokratik davlatda islom diniga o'sha ma'lum chegarada hurriyat berib qo'ygan, o'shandan foydalanib musulmonlarimizga mana hozir ko'ring, masjidlarimiz to'lib toshib ketyapti. Mana ro'za oyida ko'rdim, bu yil ayniqsa hech yoqqa sig'may ketyapti. Ana namozxonlar, ana e'tiqod yig'lab eshityapti imomlarimizni ma'ruzalarini, mav'izalarini. Shu ham yoqmayapti-da o'shalarga. Qanday xatdan olishadi u nimalarni? Bizlarni shu g'iybat qilib yomonlaganda. Endi mayli, u nohaq yomonlagan bo'lsa biz xafa ham bo'lmaymiz, tushunsin. Lekin men orzu qilardim, o'sha odamlar bizni g'oyibona bir og'iz ham ko'rishmay, gaplashmasdan, hadeb g'iybat qilavermasdan bir ko'rishsaydi, biz bilan kelsin, mehmon qilaylik. Ko'rsin biz ham faoliyatimiz. Kechasi kunduzi men diniy kitoblarga ko'zimni tikib, doim qo'limda ruchka, doim yozganim shu xalqqa bir narsa qolsin, biz bilgan narsani boshqa ham bilsin deb, mana kechasi kunduzi ilmiy ish bilan bandmiz. Boshqa ishimiz yo'q bizda.